Gittim. Hammasi yaxshimi? Yaxshimi, yaxshimi, yaxshimi. Alo, bu noyabr oyidan beri yo'qolib ketgan sindorizmi? Bro, qayerga yo'qolib ketdingiz? Bizga Telegram bir obzor qilib bersangiz bo'lmaydimi? Tushunmay qoldik yangiliklarga. Anchadan beri to'xtalib o'tilmagan Telegram yangilanishlarini obzor qilish vaqti keldi. Ha, bu vaqt ichida hattoki Telegramga pul ishlash, ya'ni monetizatsiya usullari ham qo'shilib ketdi. Agarda siz ham hozirda rivojlanib borayotgan Telegramning yangi funksiyalaridan qolib ketmaslikni xohlasangiz, bu video aynan siz uchun. Bugungi video juda ham uzoq davom etishi mumkin, shuning uchun bemalol o'tirib oling. Biz esa boshladik. Birinchi bo'lib monetizatsiyaga to'xtalib o'tishdan avval men sizga avvalgi Telegram yangilanishlari haqida ma'lumotlar berib o'taman. Agarda Telegramning eski yangilanishlaridan xabardor bo'lsangiz, epizodlar funksiyasidan foydalanib, o'zingizga kerakli joyga o'tib olishingiz mumkin. Va har doimgidek Telegramdagi barcha so'nggi yangilanishlar haqidagi postlarni Telegram kanalimdan topib olishingiz mumkin. Demak, boshidan boshlaymiz. Kanallardagi giveaway va Tekin Premium. Kanallarga ovoz berish funksiyasi qo'shilgandan keyin statistikada ovozlar bo'limi paydo bo'ldi va ovozlar bo'limiga pastroqda hadiyalar orqali ovozlar olish bo'limi ham qo'shildi. Bu bo'limda siz yutuqli o'yin yaratishingiz yoki premiumni kerakli odamga hadya qilish orqali ovozlarni kanalingizga ko'paytirishingiz mumkin. Bu oynada mukofotlar sonini tanlashingiz, majburiy obuna bo'lish kerak bo'lgan kanal yoki guruhlarni qo'shib qo'yishingiz, yutuqli o'yinda qatnash imkoniyatiga ega bo'lgan davlat va obunachi turlarini tanlash, ya'ni bu sizga maqsadli auditoriyani yig'ishda yordam beradi. Va obuna muddatini tanlashingiz, keyin esa additional prize degan bo'lim bor. Bu o'sha yangilanishdan emas, keyinroq qo'shilgan. Bu yerdan qo'shimcha sifatida masalan Dubayga bilet deb yoki bizning konsertimizga bilet masalan artist bo'lsangiz, shunaqa narsani tanlab qo'yib, o'zingiz qo'lda yozib qo'yishingiz mumkin. Shunda obunachilar, yutgan obunachilar siz aloqaga chiqib, ularga shu bir qo'shimcha prizni berishingiz mumkin. Va uni pastida yana keyinchalik qo'shilgan funksiya winner, ya'ni g'oliblarni ko'rsatish funksiyasi. So'ng eng oxirida esa sana va vaqtni, ya'ni giveaway tugash vaqtini tanlab qo'yish imkoniyati. Siz bu yerdagi barcha so'zlamalarni to'g'rilab, o'zingizga moslab olganingizdan so'ng giveawayni boshlashingiz mumkin. Pastdagi yutuqli o'yinni boshlash tugmasini bosib, to'lovni amalga oshirib bo'lgach, kanalingizga giveaway boshlanadi va mana bu yerda ovozlar paydo bo'ladi, yutuqli o'yin deb nomlangan. Kanallardagi giveaway'lar xuddi shunaqa o'tkaziladi va giveaway yordamida ko'pchilik juda ham katta soqqa ishlab oldi. So'ng giveaway yakunida tasodifiy obunachiga premium obuna sovg'a qilinadi. Bu holatda qatnashchiga shunchaki tekinga premium beriladi, premium pulni esa admin tomonidan to'langan bo'ladi. Siz ushbu premiumni nafaqat o'zingiz ishlatishingiz yoki boshqa birovga sovg'a sifatida havolasini yuborishingiz ham mumkin bo'ldi. Shu orqali ko'pchilik juda ham katta foyda qildi. Sizga tushgan premiumni, puli to'langan premiumni siz boshqa birovga sotishingiz mumkin. Agarda shunaqa premium kerak bo'ladigan bo'lsa, Sendor premium xizmatiga murojaat qiling. Va kanallarga ovoz berishga juda ham kuchli qaraladigan bo'ldi va siz o'z hisobingizdan boshqa birovga premium sovg'a qilsangiz, sizning ovozlaringiz yana ham ko'payadi. Xuddi men kabi siz mana bunday kanallarga juda ham ko'p ovozlar berish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Va so'ng esa ovozlaringizni kanallar uchun maxsus taqsimlab chiqish imkoniyati ham qo'shilgan. Qaysi kanalga bergan ovozingizni qaysi kanalga o'tkazishni endi tanlab bemalol ularni taqsimlay olasiz. O'xshash kanallar, storylarni repost qilish va yana qo'shimcha 9 ta funksiya. Endi kanallarda ko'pchilik kutgan rekomendatsiya, ya'ni o'xshash kanallar funksiyasi bor. Ha, bu juda ham yaxshi ishlamaydi. Biz kutgan narsa emas, lekin unga yaqinlashuvchi bir qadam desa ham bo'ladi. Siz kanalga qo'shilganingizda mana shunday holatda ko'rinadi va kanal profilda o'xshash kanallar bo'limida ham mana shunday ko'rinishi mumkin. Bu yerda auditoriya o'xshashligi, ya'ni bir xil auditoriyaning miqdoriga qarab mana shunday o'xshash kanallar tavsiya qilinadi. Mana shu yerda esa mening kanalimga o'xshash kanallar ko'rsatilyapti, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Keyingisi esa istoriyalarni repost qilish. Endi siz istalgan odam qo'ygan istoriyani mana bu tugmani bosish orqali hikoyani qayta joylashga bosib, o'zingizning istoriyangizga qo'yishingiz mumkin, ya'ni repost qilishingiz mumkin. Buni hozirda ko'pchilik Instagramdagi istoriyani upominaniya qilishdek ishlatishmoqda. Siz uni istoriyangizga qo'yganingizdan so'ng, istoriyangizda mana shunday ko'rinish bo'ladi, ya'ni mana shu foydalanuvchidan repost qilingan deb ko'rsatib turadi. Bundan tashqari repost qilayotganingizda mana bunday video xabar ham qo'shib qo'yishingiz mumkin, xuddi reaksiya bildirayotgandek. Uni keyinchalik mana shunday holatda tahrirlab o'chirib yuborishingiz ham mumkin. Va keyingi eng qiziqarlisi esa profil ranglari. Sozlamalardan chat sozlamalariga kiring va bu yerdagi ism rangini o'zgartirish bo'limini ochganingizda sizga mana bu oyna ochiladi. Bu yerdan siz ismingiz rangini hamda javoblar foni uchun emojini tanlab qo'yishingiz mumkin. Tepadagi profil oynasiga o'tish orqali esa profilingiz fon rangini va emoji naqshini tanlab qo'yishingiz mumkin. Bu sizning o'zgacha bo'lib, ajralib turishingizda katta rol o'ynaydi.
Keyingisi esa fon rasmini o'zgartirish bo'lib, siz o'z suhbatdoshingiz bilan orqa fondagi rasmni birgalikda o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Rasmni tanlab, uni o'zingiz xohlagandek o'zgartirishingiz. So'ng esa men va sherigim uchun tatbiq qilish tugmasini bosishingiz kifoya. So'ng chat orqa foni ikki tomon uchun ham o'zgaradi. Va keyingisi adminlar uchun Telegram kanallardagi storiyalarni to'liq statistikasi hisoblanadi. Chunki bilamizki, adminlar uchun statistika juda ham muhim narsa hisoblanadi. Va adminlar uchun yana bitta yangilik, endi siz reaksiyalarni custom reaksiya sifatida kanalingizga qo'shishingiz mumkin, lekin faqat bu uchun sizdan birinchi daraja talab qilinadi. Custom reaksiyaga misol sifatida Notcoin kanalidagi mana bu Notcoin belgisini olishimiz ham mumkin. Kanal ko'rinishi, storydagi postlar va boshqalar. Kanal darajalaridan so'ng kanalni tahrirlash bo'limiga ko'rinish bo'limi ham qo'shildi. Endi kanal boostlar yordamida darajalarni ko'targan holatda o'zining ko'rinishini xohlagandek o'zgartirish mumkin. Masalan, bu yerda kanal rangi yoki da javob berish logotipini tanlab qo'yishingiz mumkin. Javob berish logotipi esa 4-darajadan qo'llanila boshlaydi. Keyinchalik kanalingiz uchun maxsus mavzu yoki fon rasmi va bundan tashqari kanal profili rangini ham belgilab qo'yishingiz mumkin. Kanal logotipi sifatida esa orqa fonga o'zingizning logotipingizni vektor formatda joylab qo'ya olasiz. Va eng keraklisi 8-darajada ochiluvchi kanal emoji statusi. Afsuski, bu yerda custom ne paklar chiqmaydi, faqatgina Telegramning rasmiy rassomlari tomonidan chizilgan paklar chiqadi. Ulardan o'zingiz yoqqanini kanalingiz nomi yoniga status sifatida belgilab qo'yishingiz mumkin. Lekin aytganimlik, bularning deyarli barchasi faqatgina boostlar yordamida qo'lga kiritiladi. Keyin esa istalgan kanaldagi bironta postning yonidagi mana bu yuborish tugmasini bosib, repost to story'ni topsangiz, siz ushbu postni storyingizga mana bunday holatda chiroyli qilib joylab repost qilishingiz mumkin. Keyingi qo'yishilgan funksiya esa sozlamalar bo'limidagi premium gifting, ya'ni premiumni ko'pchilikka hadya qilish imkoniyati. Bu yordamda siz bir nechta kishini tanlab, bir vaqtning o'zida ularga premium sovg'a qilgan holatda ko'proq boostga ega bo'lishingiz mumkin. Va undan keyin kanal adminlarga kerak bo'lgan kanaldagi qo'yilgan storylarga reaksiya bosganlar, like bosganlarni ko'rsatish funksiyasi. Bu yerda nafaqat like va reaksiya bosganlar, balki storyni repost qilganlar ham ko'rsatiladi. Bu orqali siz sodiq kuzatuvchilaringizni topishingiz mumkin. Keyingisi esa ko'pchilik kutgan storydagi cutout, ya'ni rasmlarni kesish funksiyasi. Sticker qo'shdagi rasm bo'limiga kirib, o'zingizga kerakli rasmni tanlashingiz va uning ustiga bosib, cutout, ya'ni kesish funksiyasini tanlashingiz kifoya. Bu yerda Telegram rasmning avtomatik orqa fonini kesib beradi. Shu orqali siz chiroyli storylar qo'ya olishingiz mumkin. Ha, aytgancha reklama. Hozirgi Telegram funksiyalaridan foydalanish uchun sizga Telegram Premium obunasi talab qilinadi. Agar Telegram Premium obunasini ishonchli qo'llardan sotib olmoqchi bo'lsangiz, Sendor Premiumga murojaat qiling. Va keyingi yangilanishda qo'shilgan narsa bu qo'ng'iroqlarning yaxshilangan ko'rinishi. Endi siz kim bilandir gaplashayotganda mana shunday chiroyli interfeysda bemalol gaplashishingiz mumkin. Keyingisi esa tanis chirchi effekti, endi xabarlar o'chib ketishi mana shunday bijir-bijir bo'lib o'chadi. Bu ko'pchilikning joniga ham tekkan bo'lsa kerak. Va Telegram botlar uchun ko'plab yangilanishlar, bulardan eng yaxshisi mana bu botlar endi reaksiya bosa oladi. Saqlangan xabarlar 2.0, bir martalik ovozli xabarlar va yana boshqa 8-ta yangi funksiya. Endi saqlangan xabarlar bo'limi oddiy chat emas, u doimgidan anchayin yaxshiroq. U yerga saqlangan xabarlar mana bu yerda chatlarga, media, fayl va havolalar tablariga bo'lib chiqiladi. Har bir chatdan nechta xabar saqlab olgan bo'lsangiz, hammasi alohida mana shu yerda ko'rinib turadi. Va endi xabarlarni topishingiz osonlashish uchun mana bunday teglar qo'shib qo'yishingiz ham mumkin. Qidiruv vaqtida teglangan xabarlarni topish juda ham oson bo'lib, siz bunga juda ham kam vaqt sarflaysiz. Va bundan tashqari, agarda bironta kanalni kuzatayotgan bo'lsangiz va mana bu yerni ochib, saqlanganlar bo'limiga o'tsangiz, siz saqlab olgan barcha xabarlar mana shu yerda ko'rsatiladi. Va endilikda siz ovozli yoki video xabar yozib yuborganingizda mana bu yerga bosib qo'ysangiz, uni qabul qiluvchi faqat bir marta ko'ra oladigan qilib jo'natishingiz mumkin. Uni hattoki ekran zapis ham qila olmaydi. Keyin esa suhbatdoshingiz sizning xabarlaringizni o'qisa, uning o'qigan vaqt ham ko'rsatiladigan bo'ldi va buni yashirib qo'yish imkoniyati ham qo'shildi premium obunasi bilan albatta. Va premium borlar uchun maxsus xabarlar yozish funksiyasi ham qo'shildi. Bu haqida videomni hozir qo'yib beraman sizga. Telegramdan sizga begonalar yozishini xohlamayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Shuning uchun Telegramga kiramiz va sozlamalar bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan maxfiylik va xavfsizlik bo'limini ochamiz. So'ng maxfiylik bo'limidagi pastroqdagi xabarlar bo'limini ochamiz. Bu yerdan kontaktlarim va premium foydalanuvchilarini tanlab qo'yamiz. Tayyor, endi sizga faqat kontaktlaringiz va premium foydalanuvchilar yoza oladi. Lekin bu funksiya sizda ishlash uchun sizda premium obunasi bo'lish kerak.
va keyingisi istoriyalarni ko'rayotganda sifatini pastroq yoki balandroq qilib tanlash imkoniyati ham qo'shildi. Va keyinchalik esa kanallardagi kabi guruhlardagi boost funksiyasi qo'shildi. Endi guruhlar ham istoriya qo'ya oladi, xuddi mana shunday. Bundan tashqari barcha ko'rinish sozlamalari va hattoki giveaway o'tkazish imkoniyatlari ham qo'shilgan guruhlarga. Va darajalarni oshirish bilan guruh uchun emoji tanlab qo'yish imkoniyati ham mavjud. Va guruhga ovoz berganlar uchun mana bunday yengillikni ham tanlab qo'ysa bo'ladi. Va ko'pchilik qiziqqan Telegram biznes funksiyasi. Bu funksiya judayam foydali bo'ldi men uchun. Masalan, funksiya hozircha Telegram Premium obunasi bilan ishlaydi, lekin keyinchalik alohida obuna bo'lishi mumkin. Bu yerda siz biznes profilingiz uchun joylashuvni belgilab qo'yishingiz mumkin, hattoki xaritadan belgilab ham qo'yishingiz mumkin. Bu sizga mijozlar bilan suhbat uchun chatning o'zida ko'p narsa ma'lumotlarni berib o'tish imkonini beradi. Keyingisi ish vaqti bo'lib, har qanday kompaniyada ish vaqti bor va mijoz ish vaqtida murojaat qilishini ta'minlaydi bu. So'ng esa mijoz ish vaqtingizdan kelib chiqqan holatda sizga murojaat qiladi yoki sizning do'koningizga tashrif buyuradi. Tezkor javoblar esa sizda buffer admini, ya'ni tayyor va tez yuboriladigan xabarlarni qo'shib qo'yish imkonini beradi. Sizga chatdan chiqmagan holatda o'zingizga kerakli matnni mijozga tezkor yuborish imkonini yaratib, sizning vaqtingizni anchayin tejaydi. Keyingisi esa salomlashuv xabarlari. Har bir mijoz o'ziga tez javob beradigan sotuvchi yoki do'kon bilan ishlashni xohlaydi va ularning birinchi xabariga berilgan tez javob bu mijozni ushlab qolishga katta yordam beradi. Bu bo'limda o'zingiz xohlagan salomlashuv xabarini kiritishingiz va barcha va yoki faqat tanlangan chatlarga javob berishni va nofaollik muddatini tanlab qo'yib, bemalol foydalanishingiz mumkin. Joyda emas xabarlar funksiyasi siz offlayn bo'lgan vaqtda yoki ish vaqtidan tashqari vaqtda mijozga xabar yuboradi. Bu sizga qizib turgan mijozni o'z vaqtida ushlab qolish imkoniyatini yaratib beradi. Chatga havolalar funksiyasi esa juda ham muhim funksiya bo'lib, mabodo siz reklama yoqsangiz, trafikni aynan qayerdan, qanday maqsadda kelayotganini bilib olishingiz mumkin va har bir havola uchun alohida oldindan tayyorlangan xabar yozib qo'yishingiz mumkin. Bu mijozni savol berishga ortiqcha vaqtini sarflamaslik imkonini yaratib beradi. Boshlash sahifasi esa mijozni siz bilan suhbatga oldindan tayyorlab qo'yish imkonini yaratadi. Bu yerda o'zingiz xohlagan matnni tanlab qo'yishingiz va o'zingiz sizning shaxsiy stikeringizni belgilab qo'yishingiz imkoniyati mavjud. Va keyingi funksiya chatbotlar bo'lib, sizning o'ringizga bot suhbat qilishini ta'minlab beradi. Bu funksiya haqida juda ham ko'p ma'lumotlar mavjud bo'lib, ularni topib bitta videoga yig'ib, keyinchalik sizga taqdim etaman. Va keyingilari emoji statusini belgilash, chatni teglash, postni qo'shish. Bulardan chatni belgilash yangi funksiya hisoblanib, siz uni yoqib qo'ysangiz, chatlar tagida chatlar qaysi vkladkada ekanligini ko'rsatib turiladi. Sizga muhim mijozlar va oddiy mijozlarni hamma chatlar ro'yxatida saralab olish imkoniyatini yaratib beradi. Va so'nggi funksiya reklamalar berkitilmasligi. Ya'ni siz premium bo'la turib, kanallardagi reklamani ko'rish funksiyasini yoqib qo'yishingiz mumkin. Biznes funksiyalari shular edi va keyingisiga o'tamiz. Demak, shundan keyin oxirgi yangilanishlarga tez o'tib ketamiz. Bu profilingizga kanal tanlab qo'yishingiz va tug'ilgan kuningizni belgilab qo'yish funksiyasi. Va endi siz o'z profilingizni yon menyudagi profilim bo'limi orqali mana shunday ko'rishingiz mumkin. Va hattoki storieslaringizdan uchtasini pin qilib qo'yish imkoniyati ham qo'shildi. Va eng qizig'i, oxirgi stikerlar bo'limida mana bunday joy qo'shildi. Endi siz bu yordamda galereyangizdagi istalgan rasmlarni stikerlarga aylantirishingiz mumkin. Va hattoki endilikda botga kirmasdan turib pak yaratish va o'zingizda bor bo'lgan paklarni tahrirlashingiz mumkin. Buning uchun mana bu yerdagi tahrirlash tugmasini bosishingiz kifoya. Siz bu yerda uning tartibini o'zgartirishingiz, yangi stiker qo'shishingiz va stiker pak nomini tahrirlashingiz mumkin. Va endi Telegram qidiruvida kanallar alohida vkladkada ham ko'rsatiladi. Ya'ni siz aynan kanal qidirayotgan bo'lsangiz, mana bu yerdagi kanallar bo'limiga o'tib olib, natijalarni ko'rishingiz mumkin. Va bundan keyingisi o'zi kanaldagi reaksiyalar soni cheklash bilan sizning xabaringizga yoki istoriyangizga reaksiya bosilganligi haqidagi xabarnomalar. Va eng oxirgisi siz shu paytgacha kutgan Telegram kanallardagi monetizatsiya. Telegram kanalingiz profilini oching va statistika bo'limiga o'ting. Bu yerdan tepadagi monetizatsiya bo'limiga o'tsangiz, o'sha yerda siz kanalingizdan topgan pullaringiz tonda ko'rsatiladi. Bu tizim allaqachon ishga tushgan, lekin ba'zi bir kanallarda hali beri reklama chiqmaganligi sababli ularning balansi ham menikidek 0 da turibdi. Demak, talab bo'lish uchun ham taklif bo'lishi kerak. Ya'ni kanalingiz reklama sotib olishga arziydigan bo'lsin. Pastdagi fikrchatr esa sizga faqatgina reklamani o'chirish uchun xizmat qiladi. Bu reklamani yoqish tugmasi emas. Shunday ekan, yangilanishlar shunday iborat edi. Meni kuzatishda davom eting, siz bilan doimgidek Sendorzi bo'ldi. Shunday qilib, siz bilan bugun juda ham ko'p yangilanishlarni ko'rib chiqdik. Video sizga yoqqan bo'lsa, o'zingiz nima qilishni bilasiz. Siz bilan esa doimgidek Sendorzi bo'ldi. Tugadi. Bo'l. Aytdim-ku qisqa.